Nima uchun ingliz tilidagi kinolarni tushunmaymiz? Hozir tushuntirib beraman. Sababi ular gaplarni quyidagicha talaffuz qilishadi. See you later. Ko'rishguncha degani, lekin uni kinolarda quyidagicha talaffuz qiladi. See you later. See you later. Bu yerdagi qaranglar, you'ni qisqartirib yuborilgan. Yo bo'lib ketgan va later, later ga o'zgarib ketgan. Demak, hammasini jipslashtirib, see you later. I'll see you later in the week. Do you want to go? Borishni xohlaysanmi degani, buni demak ingliz kinolarida mana bunday eshitiladi. Do you wanna go? Do you wanna go? Do you bu yerda do deb talaffuz qilinadi. Want to esa wanna. Do you wanna go? Do you wanna go back? How is it going? Qalay siz, ishlaringiz yaxshimi degani, bu endi quyidagicha qisqarib ketadi. Ya'ni how is it going bo'lib ketadi. How o'z o'rnida qoladi, faqatgina is it bu yerda qisqarib zit bo'lib ketadi. How's it va going daki g harfi tushib qoladi. Going. How's it going? Hey. How is it going in the new room?